Kechiring, Makar Alekseyevich. Men sizni hurmat qilaman. Yuragingizdagi samimiyatni qadrlayman. Lekin bu hayotda faqat sevgi bilan yashab bo'lmas ekan. Men charchadim. Ochlikdan, muhtojlikdan charchadim. Men o'zimni emas, sizni ham qiynamoqchi emasman. Shuning uchun men boshqa yo'lni tanladim. Iltimos, meni ayblamang. Siz haqsiz, Varvara Alekseyevna. Sizga men hech nima bera olmayman. Men oddiy, kambag'al qari xizmatkorman. Siz esa hayot ko'rishingiz kerak. Ochlikda emas, najotda yashashingiz kerak. Agar siz baxtli bo'lsangiz, men uchun shuning o'zi yetarli. Yuragim og'risa-da, men sizni hech qachon ayblamayman. Siz men uchun doim pok va ezgu bo'lib qolasiz. В 6 утра.